Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, kvartira sotilyapti. Samarqand shahar Knapda joylashgan. 5-chi etaj aziz do'stlar, 60 kvadrat, 2 xonali, narxi 36 ming dollar aziz do'stlar. Agar kimga yo'qsa, biz bilan bog'lanishingiz mumkin va like tugmasini bosish esdan chiqmasa, marhamat videoni ko'ring. Agar yo'qsa, kommentariya nomerimiz bor. Marhamat.